Ha, 2 riyaldan ekan. Tushgan bolalar. 10 10. Ha, taqinchoq. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Video qilib tashlab qo'yaylik. Nechi puldan oldingiz? 20. 5, 6, 7, 8, Yana 2. 10. 10. Nechta bo'ldi? Nechtasi nechi pul bo'lyapti? Yana korishli svetini yana bir. Bering. Xola, Yana bir. Qancha? 12 dona yana. Qanchada? 12 dona degan. Kelishasiz, qaytasiz. Yana birini bering. 5, Ikkicha? Ha? Ha? Bu svetdan, bu svetdan. Naqalar? Har xil rang. Ha. Har xil rang. Bir xil rang emas, bir xil. Bitta rang. Bir xil rang. Buni so'ppi nechi? Hammasi 12 dona. 12 dona nechi pul bo'ldi? 20 riyal. 20 riyal bo'ldimi? Mana so'ppilar 12 dona 20 riyal. Takiya bozorida. Bunda svet yo'qmi yana? Bu o'zbekcha ham bilib olgan bular, hammasi o'zbekcha gapiradi. Kelaverasizlar. 5 riyal. Arab tilini bilmaydiganlar o'zbekcha ham bir tinmay gaplashaveradigan ular. Pasitalar. Narx hammasi narxi bir xilmi? 17 riyaldan, ha? 17 riyaldan. Bu materiali qanaqa ekan bu? Alyuminmi, mismi bu? Bumi? Temir. Kumush, kumush. Kumushmi bu? Kumush. Kumushmi? Kumush tozami? Ha, bu 20. Nimaga deyman? Nima? O'sha ham yaxshi chiroyli turgan. Yaxshimi? Ha, ham yaxshi chiroyli turgan. Qaysi mamlakat? Odam o'zi hammasi ham yaxshi, lekin nima qilsangiz qo'lga tushgandan keyin o'zi Qirg'iziston. chiroyli turadi. Yaxshi turadi. Bir ko'pda endi baribir. Qirg'iziston degan Ozroq berasizmi? Mana bu kumushlar. 17, 16dan bering. 16, 17dan kirdingiz. 15 dan deymiz-ku. 15 dan de. 15. 140 riyal. 140. 10 riyaldan. Ha, ro'y. छोड़ दो तुमको माल से मतलब है बंदे से मतलब Alyumin simlardan bo'lgan. Bular qanchadan bular? मैं लेके आओ Bular qancha ey bolam? मैं जाऊँ 10 riyaldan brasletlar ayollar. Hammasi 10 riyal ekan. Mana 15 riyal ekan. 15 riyal. 13 riyal bu. Bu ham mana shunaqada. Ozroq bermaysizmi? जगह खाली पड़ा हुआ है अच्छा नहीं लगा। Bir donasi 3000. 20 riyal ekan. Ayollarga-da. Mana brasletlar, mana shu. Kakiya bozoriga kelaverasizlar. Ayollar narsasi ko'p ekan bu yerda, erkaklar narsasidan, ha? Xola? Ayollar narsasi ko'p ekan. Bolalarim chiqmayapti, bu yerdan chiqara olmayapman men. Ketdik endi. Hozir ketamiz, hozir ketamiz. Ketmasak bo'lmaydi. Chiroyli ranglar ko'p ekan. Ha, podarkalarga brasletlar mana. Nechi pul ekan bu brasletlar? So'raymiz hozir narxini. Bu qancha mana? Muhammad. Bu narxi qancha bu braslet? 5. 5 riyal? 5 riyal ekan. O'zbekcha gapirsa tushunaveradi bular. Arab tilini bilish shart emas uni. Buni qancha bo'lishi? Qancha? Ha. 65 riyal, 60 riyal. Yo'qinglar. 65 riyal. Kam riyal? Muhammad. Nima bu? 10, 10, 20, 30. 20, 30, 20 riyalmi? 10, 20, 30. Bo'ldi. Kichkinasi 10 riyal, o'rtanchisi 20 riyal, kattasi 30 riyal ekan. Shu do'stlar. So'm bo'lib ketadi u. 300 riyal, 300 so'm. So'm? 300 so'm. So'm? Real emas. 300 ming so'mmi? 300 ming so'm. 300 ming so'm u где-то 90 riyal bo'ladi-da. 90 riyal bo'ladi. 140 ming bo'lyapti. 140 340 ming bo'ladi 100 riyal. 340 320. 925. Ketdik endi xolalar, ketdik. Hozir tong atadi hozir. Ketdik. Mana olib ketmasam xolamlarni. Bu yerdan kirgan odam qaytib chiqmaydi ekan. Subhanalloh. Xurmolar mana. Ha, kelinglar. Bo'ldi, ketyapmiz. Ketdik. Ya oğlum skuch. Bu скучно kelish.